Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Shuhrat, avvalambor xush kelibsizlar. Xudo xohlasa, Nexia 1, Nexia 2 larda съёмка sini qilib, sekin kanalga qo'yib qo'ydik. Bir chekkadan soatma-soat chiqarib yuborishga harakatini qilamiz. Ko'pchilik telefon qilib, "Ukam, Matizlar nimaga chiqarmay qo'yding? Bir Matizlarni ham gazini bosib yuborgin", deydigan akalarimiz. Xudo xohlasa, ana sizlarga Matizlar bugun вообще to'lib yotibdi. Ha. Matizlar qabristoni bo'lib yotibdi. Bir chekkadan kuchimiz, quvvatimiz yetgancha съёмка sini qilib sizlarga taqdim etishga harakatini qilamiz. Shuhratbek Uz kanali bilan qolinglar, kanalga obuna bo'lish, layk bosish esdan chiqmasin. Obunachilar, ketdik, yuring братишка. Men so'raganni orqasidan сразу siz ham gazini bosib ketaverasiz. Bo'ptimi? Зато mashinani ko'paytirib olasiz. Ana. Keling. Сразу ikkita kanalga съёмка qilamiz, aka. Братишка ga ham yordam qilib yuborasiz o'zingiz. Assalomu alaykum. Yili necha, aka, buni? 2008. Краска sichi? 10-15%, 20% bor. 2008, 10 15, ana boringana 20% ham deylik a. Motor, ходовой коробка lari-chi, aka? Motor, ходовой коробка lari hammasi joyida. Документ generalda chiqaveradi. Dokumentda muammosi yo'q. Gaz ballonlari yangi. Gaz ballonlari yangi. Mana. Genda muammosi yo'q, dokumentda muammosi yo'q, 20% краска si bor. Mana. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana sizlarga motor, ходовой larda muammosi yo'q ekan. Motor holatini ko'rib tursa o'zinglar, akkumulyator holatlari. Gap yo'q. Aha, motor расход i yo'q. Ey, hamma o'zini. Oldi лобовой lari butun. Balon holatlar o'rta holda, kirili holatlar, kalpaklari va tag qismlari. Ajnani barter variant, nasiya savdo ishtiriga. Bankka beraveraman. Ha, gap yo'q, aka. Oynaga uch knopkalari, ilonum polik, mana сиденье qora чехол lari, mana bu рычаг lar qo'yilgan, yurgani 649 ming. Потолок ustidagi qismlari. Gap yo'q. Necha pul deyapsiz, aka, buni? 3200 kami bor. 3200 kami bor. Bozor necha pul qilib bermadingiz, aka? 26 pul berishdi. 2600 ga berilmabdi. Pioneer kolonkalarda 65 ta gaz bilan zavod kolonkalari va salonidan to'liq ko'rinishi. Gap yo'q, aka. Mana стойка lari, tangri joylari hammasi joyida. Nomerni bering, aka. 94lik. 94lik. 381. 381. 11 11 31. Aka, gap yo'q, bozoringiz bersin. Mana ko'rdinglar ma'lumotini, mana sizlarga свежий narxlar. Matiz puliga Spark olaman deysizlar. Bo'pti, xo'p dedim, Spark ko'rsatdim. Spark puliga Gentra olaman dedilar. Ama Gentrani ham ko'rsatdim. Malibu olaman dedilar. Bo'pti, gap yo'q dedim. Malibu'ni ham ko'rsatdim. Malibu'dan keyin Kia K5, Tracker hammasini ko'rsatdim. Endi uni puliga nima oldilar, aytinglarchi? Xudoga shukr qilib, indamay ko'tni qisib, osha gap gapirmasdan gazini bosib ishimizni qilaylik, hammamiz o'zimizni bilib. Assalomu alaykum. Sizdanmi, aka, bu? Reklama qilib bo'ladimi? Mashinani? Qilyapmiz. Bo'ldi, xo'p. Mana sizlarga 063 2010-yil. Endi shunaqa odamlar bor, asablari ham buzilib bo'ladi, to'g'risi. Ammo uzr so'rayman, kimga adam gapim deb ketgan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tuzukmisiz, aka, charchamasdan? 2010-yil, yurish turishlari zo'r. Aha, 2010-yil, yurish Краска si ham bir 15% краска si bor, 20% краска si bor. Motor, ходовой коробка larichi? Motor, ходовой коробка larida ishi yo'q ekan. Mana sizlarga. Va bu tomonlari. Mana. Motor, ходовой коробка larda umuman ishi yo'q ekan. O'zlar ko'rib turibsizlar, bu yoqda antifriz qaynab ketgan ekan bir marta mana. Bo'ldi, bo'ldi, chiqaveramiz, aka. Mana sizlarga holatlari. Balonlar to'rt yumshoq balonlar qo'yilgan. Birinchi pozitsiyadan Lyonin bo'lik сиденье shunaqa чехол lari, barlari. Malibu richalari. Yurgan 197 ming. Потолок ustidagi qismlari. Gap yo'q. Gen chiqarib berasizmi, aka? Chiqadi, xudo xohlasa. Gen chiqarib beriladi. Gap yo'q. Aka, necha pul deyapsiz buni? Buni 2600 dollarga berib bo'ladigan qilib qo'ya oladi. Aha, 2600 dollar bo'ladigan ekan. Ha, bo'ladigan qilib qo'yadi. Aha. Gap yo'q. Ajzani barter variantisi. Masalan, bank qilib olsa, Aha. o'zi qilib olsa. Ozma yetmay qolgan joyga ajzaniyasi bor. Kelishamiz. Kelishamiz. Gap yo'q. 94lik. 94lik. 592. 592. 00. 00. 50. 13. 50. 50 00. 00. 50. Gap yo'q. Hoji aka, mana. Bo'ldi. Joni sog' bo'lsin. Xo'p, Aka. aka, rahmat. Xo'p. To'skani yo'q. 2300 dollar ekan. 2300 dollar kami bor. Damasdan o'lsa o'liga ortiq, Damasdan ham kattaligiga katta. Xohlang mana danniga yuk tashiyman desangiz ham oling akam. Xohlang sen aralashma u yog'iga men olsam bo'ldi deydigan akalarimiz mana xohlagan yog'ingizga ishlatishingiz mumkin. Agar polniy sididan chiqarib olsanglar buni bitta грузовой ekan sizlarga. Danniga shaqqillatib meva chevalarni. Yuruvdim mana. Aha. Hamma narsalar. Aha. Gap yo'q mana. Buni motor, ходовой, korobkalari qanaqa buni, to'g'ri? A'lo darajada tiqayotgan tovush. Gap yo'q. Motor, ходовой, korobka a'lo darajada deyapti. Buni ichiga endi chiqadigan bo'lsak, bu yog'i президентский сиденье lar ekan. Mana kattaligini o'zinglar ko'ra olishinglar mumkin. Mashina ancha katta. Agar buni men o'tirgan сиденье bilan o'rta сиденье bilan orqa сиденье ni chiqarib qo'ysanglar, mashina слишком katta ekan, gapni ochig'ida. Mana oldi ko'rinishi va bu tomonlari mana gap yo'q. Konditsioner полный shu yerdan boshqariladi. Mana 2300 dollar. Matizlar ko'rib turibsizlar, 4000 3000 kami bor deyilyapti. Mana shu yerga bosinglar. Mana orqa сиденье holatlari. Bu manaqasi ko'ndalang yotsanglar ham oyog'inglar tegmaydi ekan. Konditsionerlar ishlaydi. Ishlamaydi. Gap yo'q. Ha, ishlasa bo'lar ekan. Mana. Ko'rdinglar. Ishlasa bo'ladi. Konditsionerni jitta remonti bor qilsa ishlayveradi. Bu konditsionerda oz-moz remonti bor ekan. Shuni qilib qo'ysanglar, gazini bosib ketaverasizlar ekan. Gap yo'q. 2300 kami bor. Xayriga o'tib beriladi. Bozor nechi pul qilib bermaysiz, tog'a? 1900, 1800 qilishdi. Aha. 1900 qilishni bermadingiz. Beradiganingiz qancha? Ash 1900 naq bo'lsa beraveraman. Gap yo'q. 1000 Rossiyalik uchun bermadim. Aha. 1900 shtiriga naqdga beraverar ekan. Gapni ochiqini aytadigan bo'lsak, Matizdan ham arzon, Damasdan ham ancha arzon ekan. Lekin buni mehnatini qilganini Matiz ham qila olmaydi, Damas ham qila olmaydi. Gapni ochig'i tan olib qo'yaverish kerak. Mana sizlarga. Nomerni bering, tog'a. Nomerni. Nomeringizni aytib bering. Hozir aytadi. Onasini emsin buni olib turib eshakdek ishlatish kerak edi. Buni ramalari ham o'ta qalin ekanda. Monosini yozib qadigan mana bu. Mana bu. Qanchaga naq pul beraylik? 1900 ga oxiri. Yaxshi, молодец. Kim bo'lsa olsin. Buni motori qanaqa? Родной o'zini. Gaz bormi? Gaz Yo'q, solarka. Ha, solarka. 98. 90 0 065 065 29 72 91lik. 91lik ekan. 29 62 72. 72. Gap yo'q, tog'a. Bozoringiz bersin. Shu yerdamiz, tog'a. Charchamang. Endi sekin yana biz Matizlar davom etamiz. Yo'q, yo'q. Ketdik, братишка, yuring. Men ma'lumotini so'rayman, tirs tirs yozib oling сразу programmangizga. Rasmga olib oling. Va issiqda qarang, yomon qizdiryapti kuni. Поддержка ham bosib olinglar akalar. Hali yarim yalang'ochlarga Instagram, TikToklarda laykni bosasizlar. Manaqa mashinaga bosib qo'ymaysizlar akalarim, bosib qo'yaveringlar. Agar qarz bo'lsa yozib qo'yasizlar menga. Uzib yuboraman bir kuni. Menga tiniq bes bor ekan, lekin egasi yo'q ekan. Bakovga yonadiganlardan ekan. Birinchiga mana qarab yuramiz. Voy onasini emsin, yomon issiq o'ylayapti. Ro'molchani qo'llab boshimizga qo'yyapmiz. Quyosh quritib yuboryapti-yu akalar. Yomon bo'lyapti. Sizdanmi aka bu? Nechi pul deyapsiz aka? 3,5 mingdan ozgina o'tib berilar ekan. Yili necha aka? 12, 2012 yil 3,5 mingdan ozgina o'tib berilar ekan. Gap yo'q. Mana ko'rdinglar. Narx navolar. Bu yerda bor ekan mana. 200 ming yurgan ekan. 2010 yil toza ekan. Lekin narxini yozmabdi. Mana bizni братишка yetib qoldi. Assalomu alaykum. Tog'a, reklama qilib qo'ysak bo'ladimi? Yo'q, yo'q, hozir reklama. Bo'l, pulini bilib qo'ysak bo'ladimi? Ha, puli 3800 3800 kami bor. Yili nechi? 13. 13. Tog'a, rahmat. Bozoringiz bersin. Hozir. Hozir o'taman. Tog'a uxlayapti ekan. Hozir, hozir. Tas tas egasi unamagan pulini bilib o'tib ketaveramiz. Xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum. Sizlarmi aka? Reklama qilsak bo'ladimi? Yili nechi aka? 2002 корейский. Aha, 2002 yil корейский. Краска si aka buni? 10% краска si bor. Motor ходовой коробка lari joyida. Motor ходовой коробка lari joyida, расход i yo'q. Dokumentichi aka buni? Ген chiqarib berasizmi? Ген chiqarib beriladi. Dokumentda muammosi yo'q. Salonda линолеум полик, сиденье da shunaqa чехол lar emas, o'zini заводской ekan. Mana sizlarga yurgani 293 ming. Потолок стойка qismlari. Простой dan, birinchi pozitsiyasidan mana. Gap yo'q. Buni konditsioner bormi yo'qmi buni? Yo'q ekan. Lekin braklar bor, yevrolar bor, birinchi pozitsiya konditsioneri bo'ladi. Mana. Salondan to'liq ko'rinishi 65 talik gaz ballonlari, gap yo'q. Aka, necha pul deyapsiz buni? 2200'lük. 2200 kami bor. Bozor necha pul deb bermaysiz aka? Şu ikiden cinne öt bering deyishdi. 2dan ozgina o'tib bering deyishdi bo'ldi aka. Nomeringizni bering. 99'lik, 99lik 490, 490 22 37. 22 37. Gap yo'q akam, bozoringiz bo'lsin. Xo'p akam, charchamang. Ketdik ukam. Oldin tursangiz tas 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 reklama qilib qo'ysak bo'ladimi aka? Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q aka, bo'ldi. Mana, ana shunaqalar ham borda. Biraklar uni edi. Biraklar Baqirib yuboradi ham. Na, yo'q ate deydi. Lekin ana shu yo'q yo'q deydi-yu. Ana shu mashinada bir oy bir oy turadi. Mashina anaqada. Bozorni ichida. Yurganini o'zi ham biladi. Ha, biladi. Bilishga biladi. Ha. Keyin men ham keyingi safar aka qilib qo'yavering deydi-yu, hali 3 oy 3 oy turgandan keyin. Aka keling qilib qo'ying deydi, keyin men ham yo'q aka deyman. Vaqt sarflab borsa 2010-yil ekan, 263 ming yurgan. 3450 kami bor ekan, lekin nomerini berolmayman, o'zi to'g'ri tushunasizlar. Mana. Keling chiqaylik buni so'raylikchi. Assalomu alaykum. Sizlarmi aka? Reklama qilib qo'ysak bo'ladimi? Narxini bilib qo'ysak bo'ladimi aka? 3800. 3800 kami bor. Yili necha aka? 2012. 2012-yil. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Ha. Ko'rdingizmi? Xafa bo'lmaysiz unaqalardan. Assalomu alaykum. Sizlarmi aka? Reklama qilib qo'ysak bo'ladimi? Yili necha aka? 2014-yil. Краска si? Ikkita detalda bitta пятно. Yurgani qancha aka? 230 ming yurilgan. Gap yo'q. Yana sizlarga. Motor holatlari. Metanda. Akam buni motor ходовой коробка lari hammasi joyidami? Dokumentchi? Gap yo'q akam mana. Eshitinglar, egasi ruxsat berib, mana bunaqa ma'lumotini bersa, maza qilib yuborasan, reklama qilib, umuman charchamaysan. Mana. Полик lari tashlangan, сиденье ga qora чехол lari, ручной скорость lar va magnitofonlar. Yurgani 230. Gap yo'q. Потолок ustki qismlar hammasi joyida. Oldi лобовой lari butun ekan. Orqa eshigi тонировка da va mana bu tomonlari. Ko'rib olishlar mumkin. Bemalol 65 talik gaz ballonlari va qozon ichlari. Yakshanba, erta dushanba gaplashamiz do'stlar. Necha pul deyapsiz aka? 3700 dan tushib beramiz. 3700 dan tushib beriladi. Bozor necha pul deb bermaysiz aka? 32,5 ga halol. Aha, 32,5 ga gap yo'q. 47 nol. Mana sizlarga berilmayapti. 50 so'm to'lachi, 50 so'm 100 so'm to'lachi bermaydi. Aha, bo'ldi aka. Nomerni ayting. 33lik 33lik 001 001 47 00. 47 00. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Qaysini? Buni yili nechi? 2009. 2009-yil. Mana sizlarga. Краска si aka buni? Краска eshik, крыло, orqa eshikda пятно. Motor ходовой коробка larichi? Ходовой коробка si. Dokumentlari nima deng? Qasha notariusda. Gap yo'q aka. Notariusda beradi. Eshitdinglar. Notariusda baraka. Mashina yoqsa bo'ldi ekan. Shishtirib aytib, notariusda barakasini qilasan. Motor ходовой коробка si umuman ishi yo'q ekan, dokumentdan umuman muammosi yo'q. Oldi лобовой lari butun, yonboshdan to'liq ko'rinishi. Даже to'rtta yumshoq yangi ballonlarini qo'yib qo'yibdi. Kalpaklari va tag qismlari. Mana sizlarga. Qoshlarga to'g'ri qo'yilgan. Orqa eshiklari тонировка da. Salonga keladigan bo'lsak, mana bu MX dan ekan. Oyna ko'taruvchi knopkalari, линолеум, полик, сиденье ni ko'rib tursa чехол ini, заводской чехол da magnitofonlar. Yurgani 256 ming. Потолок ustidagi qismlari. Gap yo'q. Mana orqa eshik ichki holatlari, тонировка da. Линолеум. Сиденье o'zini zavod holati, 65 talik gaz ballonlari. Mashina tayyor, лишний расход yo'q, olasiz bilmaysiz. Notariusda baraka, gap yo'q. Aka, buni necha pul deyapsiz sen? 3000 dan tushib beramiz. 3000 dan tushib beriladi. Bozor necha pulga bermas aka buni? 23. 23 ga berilmadi. Gap yo'q aka. Nomeringizni bering. 33lik 33lik 001 001 47 00. 47 00. Oz-moz yetmay qolgan joyga ajdaniyasi bormi aka? Oz-moz yetmay qolgan joyga ajdaniyasi bor. Gap yo'q, kelishiladi. Akam, bozoringiz bersin. Akalarim, o'zinglar ko'rdinglar, Matizlar narxini, реальный narxini. Nima desam bo'ladi? Men Olib Totar bilan sherik emasman, yo do'st emasman, yoki meni qaynatam emas, yo qudam emas ular, akalar. U bozordagi narx navo menga bog'liq emas, akalar, o'zinglar to'g'ri tushuninglar. Bu просто ular aytgan gapni men aytib qo'yaman. Men shunga ham darrov asabni buzib, kommentga har xil so'kinmasam, boshqa qilmasam, akalar. Hammani omadini bersin inshaalloh. Kanalga obuna bo'lish, layk bosish esdan chiqmasin. Sizlar поддержка qilib turinglar, вообще zo'r bo'ladi. Endi shuni yechib qo'yib, sen ro'molchani qo'yib ol, gapirding, odam to'xtatmading demasdan, akalar, mana qo'ldan kelgancha xizmatdaman. Если что, Andijon mashina bozoriga kelib qolsanglar yoki ishinglar bo'lib qolsa yoki bironta ish pishinglar bitmay qolsa, aloqaga chiqinglar, akalarim, qo'ldan kelgancha sizlarni xizmatinglardaman. Men sizlar uchun shu kanalni ochganman. Bu kanal bitta meniki emas, hammani kanali. Kanalga obuna bo'lish, layk bosish esdan chiqmasin. Поддержка ni удар qilib tursanglar, gazini bosib olaman. Qo'qonga boraman, xudo xohlasa, Namangan, Noringa ham boraman. Bundan buyog'iga bozorlarni qoldirmayman inshaalloh. Hammaga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kuninglar xayrli va barakotli o'tsin. Masalan, ko'rib tursangiz, o'lik bo'lib yotibdi, xaridor yo'q, narxlar qimmat, mashinalar sotilmayapti mana. Damasdan ertamandan beri ko'rdim, endi ikkita baraka bo'ldi. Mana. Jonlar sog' bo'lsin, akalarim, musofir turgan akalarim, hammanglar sog' salomat qaytib kelinglar uylarga.